Afzalbek ketdi. Hamma aytuvdi, "Tadin ish bermaydi hech, xatga qo'yadi, ish bermaydi", deb o'ylagandi. Hozir ish beradi u. Nega aldadinglar? Mana qo'lga olindi. Mana hozir tepaga chiqib vatadrop qilamiz, mana ish berib qo'yar. Qaranglar hozir. Tepada umuman ko'rmaydigan narsa qilib chiqamiz-da, keyin ko'rsatamiz. Hamma aytuvdi, yomonlab hech umuman ish bermaydi deb. Endi mana shuni chiqarishga majbur bo'ldim. Shuning uchun like bosinglar. Mana hozir vyjivaniyaga o'tamiz. Mana. Ko'rdinglarmi? Men hammaga aytdim, bitta water drop qildim. Ko'rdinglar? Obuna bo'linglar.